kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 23 test spirtning qaynash temperaturasi 78 gradus selsiy bo'lsa suvning qaynash temperaturasida u qanday agregat holatda bo'ladi bosim 1 atmosfera 1 atmosfera bu bir butun uch kilopaskal normal sharoit demak normal sharoitda suv 100 gradusda 100 gradusda qaynaydi. va suvning qaynash temperaturasida u spirt qanday agregat holatda bo'ladi deb so'rayapti demak har qanday modda o'zini qaynash temperaturasidan yuqori haroratda gaz ko'rinishida bo'ladi masalan aytaylik suv misolida suv nol gradusdan nol gradus selsiydan past holatda demak mana bu muz holatda bo'ladi nol gradusdan past holatda a nol gradus bilan yuz gradus orasida esa bu yerda suyuq holatda bo'ladi suyuq holatda bo'ladi A 100 gradusdan yuqori holatda esa gaz holatda bo'ladi demak qaynash temperaturasidan yuqori temperaturada gaz holatda bo'ladi har qanday modda A suyuqlanish temperaturasidan past holatda esa muz holatda bo'ladi qaynash temperaturasi va suyuqlanish temperaturasi orasida esa suyuq holatda bo'ladi moddalar Xo'p. demak ushbu ushbu uh, testni javobini yetmish sakkiz gradusdan yuqori harorat bo'lganligi uchun yuz gradus gaz holatda deb olishimiz kerak spirt ham gaz holatda bo'ladi a uh, javob olamiz